Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar, ko'rayotganingiz siz tarixni bilasizmi ko'rsatuvi. Bu ko'rsatuvimizning ishtirokchilari tarixga qiziqqan barcha yurtdoshlarimiz, ya'ni siz ham. Biz hozir poytaxtimizning gavjum istirohat bog'laridan biridamiz va bu yerda yurgan yurtdoshlarimizning bilim va qiziqishlarini siz bilan birgalikda sinovdan o'tkazamiz. Siz tarixni bilasizmi? Qani ketdik. Qaysi universitetda o'qiysizlar? Moliyada. Moliyachi qizlar guldasta olib yursiz-ku. Yaxshi. Demak, bular do'stlik juda ham kuchli ekan-da. Moliyani ham hisobga olmasdan. Rostdan, inson o'zini birinchi o'rinda yaxshi ko'rish kerak. O'shanda boshqalarni ham yaxshi ko'rish kerakligini anglab yetadi, to'g'rimi? To'g'ri. Sizga savollar berib ko'raman, birgalikda kelishib javob berib ko'rasizlar, xo'pmi? Birinchi savol. Tarix emas, qiziqarli savollar, bilmasalaring variant beraman, xo'pmi? Bugun sizlarni xursandchiliklaringizni biz uchun niyatim yo'q. Biz bilmasak hammiz deb o'ylashlaringga yo'l qo'ymaslikka harakat qilaman. Tushira olmaymiz-a? Yaxshi, har doim ko'taring kayfiyatda bo'linglar. AQShga ozodlik haykalini qaysi davlat sovg'a qilgan? Fransiya. Fransiya? Savolni hamma bilar ekan-a? Men hech kim bilmasa kerak bo'lardim. AQShga ozodlik haykalini qaysi davlat sovg'a qilgan? Fransiya. Bittada javob berdilar. Balki Fransiya. Angliyadan. Fransiyadan olib kelgan. Juda ham yaxshi. AQShga ozodlik haykalini qaysi davlat sovg'a qilgan? Men tarixda bilmayman-u. Tarixdan bilmadim. Variant berib ko'raman. Javob berishga harakat qiling. Balkim esiga tushib qolar. AQShga ozodlik haykalini Fransiya sovg'a qilgan, Germaniya sovg'a qilgan, O'zbekiston sovg'a qilgan, Italiya sovg'a qilgan. Qaysi biri bo'lishi mumkin? Fransiya bo'lishi mumkin. O'zbekistonchi. Yo'q. Fransiya. Yaxshi, keyingi savolga o'taman. AQShga ozodlik haykalini. Qiziqarli savollardan biri, variant beraman. Germaniya, Fransiya, O'zbekiston, Rossiya. Menimcha Fransiya bo'lsa kerak. Bu taxminmi yoki qaysidir ma'lumot esiga tushib qoldimi? Yo'q, taxmin. Taxmin. Qoyilmaligan taxmin bilan o'qiysizmi, ishlaysizmi? O'qiyman. Qayerda? Yurdiskiyda. Yurdiskiyda ham taxmin qilgansizmi? Yo'q. Tarixi esdan chiqib ketgan. Yo'q, juda ham yaxshi, to'g'ri Fransiya edi. Sizga oyingiz yordam bersalar ham bo'ladi, men variant bilan yordam berishim mumkin. Variantlar: Fransiya, Germaniya, O'zbekiston, Italiya. Fransiya. Germaniya emasmi? Yo'q. Balki O'zbekistondir. Yo'q, bo'lishi mumkin. Bo'lishi mumkin emas? Nega? O'zbekiston ham o'ziga ham do'st bo'lgan mamlakatlarga juda ko'plab sovg'alar bergan. Ayniqsa qo'shni davlatlarimizga ko'plab sovg'alar hadya qilgan. O'zbekiston bo'lishi ham mumkinmi? Amerikaga ozodlik haykalini sovg'a qilgan davlat. Yo'q. Qaysi davlat o'ylayapsiz? Fransiya dedim. Bu ma'lumotni taxmin. Taxmin. O'g'lingiz taxmin topib qo'ydi, qarang. Yaxshi, keyingi savolga o'taman. Variant berib ko'raman. Fransiya, Germaniya, Italiya, O'zbekiston. Fransiya. Germaniya emasmi? O'zbekistondir bal. Yo'q. O'zbekiston ham umuman deyapsizlar. O'zbekiston juda ko'p davlatlarga sovg'a chiqargan. Fransiya, Fransiya rivojlangan davlatlardan. O'zbekiston rivojlangan. Rivojlanayotgan davlat O'zbekiston. Biz rivojlanayotgan va rivojlanishdan aslo to'xtamaydigan davlatmiz. Juda ham o'rinli va chiroyli javob bo'ldi. Keyingi savolga o'taman. Bilmayman, o'qimaganman, to'g'ri. Variant beraman. Fransiya, Germaniya, Angliya, O'zbekiston. Germaniya. Fransiya emasmi? Fransiya. O'zbekistondir balki? Yo'q, Fransiya. Necha o'tasiz? To'g'risini aytinglar. Xo'p, to'g'risi qaysi? To'g'risini sizlar aytasizlar, men variant beryapman. Fransiya. Qaysida bo'lsa? Qaysi? Javob berishingiz mumkin, siz yordam berishingiz mumkin o'zingizga. Qaysi bo'lishi mumkin? Mana aytinglar, kelish. Fransiya. Germaniyami, Fransiyami? Yo'q, Germaniya. Menga Germaniya. Mening Germaniya dedim birinchi. Siz Fransiya deying, menga Germaniya. Qaysi to'g'ri? Aytib yetdi. Fransiya. Germaniya. Bittasida qolinglar. Yo'q, bittasida. Kimish ay? Germaniya. To'g'ri deying. Germaniya to'g'ri deymiz aka. O'sha variantni qolasizlarmi? Ha, qolamiz-da, bilmayman. Keyingi savolga o'taman.
javobi Fransiya edi. Variantlar bor. Fransiya, Germaniya, Angliya, O'zbekiston. Fransiya. Fransiya? Bitta variantda qoling. Fransiyami yoki boshqa variant tanlaysizmi? Fransiya. O'sha variantni qolasizmi? Bu taxminmi yoki ma'lumotmi? Taxmin. Qo'yil, nimagadir vatandoshlarimiz taxmin top qo'yishadi. Topdimmi? Mona Liza suratini kim chizgan? Bilasiz. Bilaman, bilaman. Kim? O'zingizdan so'rashingiz mumkin. Xo'sh. Van Gogh masa? Yo'q. Variantlar bering, variant. Variant berib ko'ramiz, hurmatli tomoshabinlar. Variantlardan ikkita variant beraman qiynalmaslik uchun. Leonardo da Vinci. Keyingi variant bermaymi? Yo'q, da Vinci. Eslolmay turgan ekanlar-da, shu aytishim bilan esladilar, yaxshi. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci-mi yoki Kamoliddin Bekzodmi? Da Vinci. Kamoliddin Bekzod emasmi? Yo'q, yo'q. Yaxshi. Variant. Bunga variant bermayman, juda oson savolda. Picasso ham bor variantda, mayli. Picasso bor, Leonardo da Vinci bor, Kamoliddin Bekzod bor. O'sha aytishdan qo'rqaman-da variant. Aytishim bilan topib qo'yapsizlar. Shunaqa. Aniqmi? Shunaqa. Picasso emasmi? Yo'q. Nimalizanikini. Da Vinci yo'q menimcha. Leonardo da Vinci-mi? Kamoliddin Bekzod kim? O'zimizkini bilmadim lekin. O'zimiz tarixni bilmadim. Yaxshi, keyingi savol. Da Vinci. Leonardo da Vinci. O'rtoqlar bularga javob bermagandim. O'zlar topishyapti. Bittada topishyapti. Qoyil lekin. Variant beringmi? Beraman. Picasso bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam Leonardo da Vinci bo'lishi mumkin. Qaysi biri? Kim bo'lishi mumkin? Leonardo da Vinci yoki Picasso? Leonardo da Vinci. Bir. Yo'q, Leonardo da Vinci u aktyor-ku, to'g'rimi? Kim? Leonardo DiCaprio aktyor. Leonardo Kamoliddin Bekzod emasmi? Yo'q. Necha qatasi? Ikkinchisi. Ikkinchisi. Leonardo da Vinci mi? Ha, Leonardo da Vinci. Leonardo DiCaprio emas. Chalg'itmang. Xo'p, xo'p, xo'p. Leonardo da Vinci to'g'ri javob. To'g'ri javob Leonardo da Vinci. To'g'ri. Da Vinci. Mona Lisa? Mona Lisa suratini kim chizgan o'shanda? Qo'ya. Uzr, to'xtang, to'xtang, to'xtang. O'zim adashib ketdim. Mona Lisa. Variantlar bormi? Kamoliddin Bekzodmi, Leonardo da Vinci'mi? Leonardo. Da Vinci'mi? Leonardo da Vinci chizganmi yoki Leonardo DiCaprio mi? Leonardo DiCaprio bo'lishi kerak, yo. Yana ham bilmadim. DiCaprio mi, Da Vinci? DiCaprio. Chaltayapmiz. DiCaprio. Leonardo Da Vinci mi, Leonardo DiCaprio? Leonardo DiCaprio. ...1928-yilda televizor qayerda kashf qilingan? O'zbekiston deb eshitganman, bilmadim yana. Italiyada emasmi? Italiya, Fransiya, Germaniya, O'zbekiston. O'zbekiston? O'zbekiston deb eshitgandim, lekin... O'zbekiston deydi, O'zbekiston deb. O'zbekiston deb. Balkim Italiyadir. Sen berurman, ikkilanman. Men boshqa birinchi variantini eshitgandirman. Germaniya, Fransiya, Italiya, O'zbekiston. Bitta variantni qo'yinglar mana. Italiya. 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 Balki siz javobingiz to'g'ridir. Bilmadim, tavakkal. O'zbekiston deb eshitganmaysizlarmi? Germaniya. Uzr, vatani Toshkent deb eshitmagansizlarmi? Eshitganman. Eshitgan bo'lsa,
Bo'pti O'zbekiston, xo'p, oxirgi variant. Italiya emasmi? Yo, o'rtog'imga ishonaman. Ishonasizlar? Ha, yiqilsa bir yiqilamiz. Nimadir bor ekan. Demak, qaysi javobda qoldik? O'zbekiston. Televizor AQShda yo'q menimcha. AQShdami, Toshkentdami? Toshkentda, Toshkent. Toshkentda bo'lganlar ham to'g'ri, Toshkentda degan ham. Toshkentdami, AQShdami? Toshkentda. Fransiya, Germaniya, Italiya, O'zbekiston. Fransiya, Germaniya. Rivojlanayotgan va rivojlanishdan asto to'xtamaydigan davlatda bo'lishi mumkin. Italiya. Germaniya. Germaniya. Germaniyami? Balki Germaniya emasdir, balki O'zbekistondir. Yo'q, yo'q. O'zbekiston Toshkentda kashf qilingandir televizor. Germaniya. 1928-yilda. Germaniyada. O'zgartirmaysizlarmi? Yo'q. Afsus, hammasiga to'g'ri javob berayotgan edilaring, lekin bunisiga to'g'ri javob berolmadilaring. Afsuski, yondashuv xato bo'ldi. Televizor 1928-yilda Toshkentda, O'zbekistonda kashf qilingan. Yo'q, aniq Toshkentda kashf qilingan. Toshkentda. To'g'ri javobga ishonishmayapti. Yo'q, Toshkentda emas. Yo'q, Toshkentda. Bilamiz, boshqa davlatdan fikr bilmasak ham O'zbekistonda. Siz uyga borasiz. Telefoningizdan yoki bironta ma'lumotdan albatta televizor qayerda kashf qilingan deb yozib ko'rasiz. O'shanda Toshkentda 1928-yilda deydi. Shuning uchun ham aynan Toshkent o'zimizning yurtimiz, poytaxtimiz, televizorda vatani deb ataladi. Til minoradan keyin butun dunyo til minora qurishni boshlab yuborgan. O'zbekistonda. Aboya O'zbekiston deganimda yo'q dedingiz, nima endi O'zbekiston deyapti? Balki Fransiyada kashf qilingandi. Yo'q, O'zbekistonda. Faqat eshitganman shunaqa. Toshkentda. Moskvada? Yo, Toshkentda birinchi marta, O'zbekistonda. O'zbekistonda shunday katta kashfiyat qilingan bo'lishi mumkinmi? Ha, televideniyani atadi O'zbekiston. Toshkentda, O'zbekistonda, Germaniyada, Fransiyada, Italiyada. Qayerda? O'zbekistonda. Yo'q. O'zbekistondanman. Oxiri kelgan o'ylaymiz. Nimaga? Hozir tomoshabinlar, eng kichkina ishtirokchimiz javob berdilar. Endi ularning javoblarini katta ishtirokchilarimiz ma'qullaydimi yo'qmi? Endi buni so'rab ko'ramiz. Chiqmagan aniq. Voy, nega ma'qullamaysizlar? Balkim to'g'ri javob bergandilar. Yo'q, noto'g'ri. Noto'g'ri. Lekin bor. O'zbekiston degan variant ham bor. O'zbekiston, Germaniya, Fransiya, Italiya. Italiya. Italiyami kumush? Televizor qatta kashf etilgan. O'zbekistonda emas aniq. Qayerda qizcha ismi nima? Madina. Televizor qayerda kashf qilingan? O'zbekistonda. Bilasizmi, xato javob berishdi. Rostdan ham O'zbekistonda televizor kashf qilingan. Madina to'g'ri javob berdi. Madinaga 5 ball. Barakalla. Fransiyami? Parij. Fransiya, Parij bor, Moskva bor, Toshkent bor. Variantlarda. Televizor, ha? Moskva bo'lishi mumkinmi? Moskva bo'lishi ham mumkin, Toshkent ham bo'lishi mumkin. Toshkent bo'lishi mumkin emasmi? Bilmadim, lekin. Radioni Toshkent bo'lishi mumkin-da, radioni. Ha. Televizorni bilmadim. 1928-yilda televizor aynan o'zimizda, O'zbekistonda, Toshkentda kashf qilingan. Shuning uchun ham televizorning vatani Toshkent deyiladi, O'zbekiston deyiladi. Variant berasiz. Variant beraman. Fransiya, Germaniya, O'zbekiston, Italiya. O'zbekistonda Samarqand. Voy, yordam bermaydi. Bular o'zlari javob bersinlar. Germaniya. O'zbekistonda 1997-yil qanday nom bilan atalgan? 97-yil. O'zbekiston bilan atalgan o'sha. Har yili bizda nom qo'yiladi-ku yilga. 1997-yil. 97. Variant ayting. Inson manfaatlari yili, Amir Temur yili, yoshlar yili, insonlarni rivojlantirish va aqlini shakllantirish yili. Yo'q. Inson manfaatlari. Variant ayting. Sizlar o'sha yilda tug'ilgan bo'lgansizlarmi? Yo'q. Biz bilan ham bo'lganmiz. Bu ota-onamiz qalbimizga tengi bo'lib yurgan yosh bola bu. Yo'q. Bo'pti, unda bu savol tarixiy savol ekan, to'g'rimi? Variant berib ko'raman. Amir Temur yili,
inson manfaatlar yili, do'stlar bir-birini xursand qilish yili, oila davrasida o'tkazish yili. Amir Temur yili. Yo'q, 2000-yil bo'lgan Amir Temur. Nega kelib qo'yma? Yo, 2-chi yo 3-chi variant. 2-chi variant nima deysiz? Inson manfaatlar yili. Tengisi do'stlik yili, oila davrasida vaqt o'tkazish yili. O'sha oila davrasida vaqt o'tkazish yili. 2-chi bo'ladimi? İkinci variant mı? Mede o şey ikinci variant? İnsan manfaatları yılı mı? İnsan manfaatları yılı. Üçüncü variantı kolamız mı? Öyle bilen vaxt utkaş yılıdır belki. Belki dostlar ge gül ulaşış yılıdır. Belki dostlar o şey... Gel cevabı bilmiyoruz mu? Yakın antemiyim. Mutlu meyli, bitti variantı kolayla. İkincisi. İnsan manfaatları yılı mı? Dostlar bilen vaxt utkaş yılı. Nerede yıl bu muydu kolay? G'alati yil ko'rinadi. G'alati yil. G'alati ko'rinadi. Yo'q, unaqa yil bo'lmaydi. Ikkinchisi. Inson manfaatlari. G'alati nomli bo'lishi mumkin. Yaxshi, javobni qabul qildim va to'g'ri javobga o'taman. 1997-yil O'zbekistonda inson manfaatlari yili deb nomlangan. Uni bilmayman. Variant berib ko'rayapmi? Inson manfaatlari yili, Amir Temur yili, insonlar daromadini oshirish yili. Rivojlantirish va innovatsion g'oyalarni shakllantirish yili. Innovatsion g'oyalar bo'lsa kerak, menimcha. Bu nomni men o'ylab topdim hozir. Bu opti ishlaymiz. Qolgan variantlarga to'xtaling. Amir Temur bo'lsa kerak. Amir Temur 1 yil oldin bo'lgan. Bu variantni opti ishlaymiz. Qaysi qolyapti unda? Inson manfaatlari. Keyin? Keyin insonlar daromadini oshirish yili. Insonlar manfaati bo'lsa kerak. 1997-yil O'zbekiston o'zi nima? Ha, har yili bizda nom qo'yiladi-ku yilga. Aynan 1997-yil qanday nomlangan O'zbekistonda? 2008-yil menda to'g'ri. 2008-yil. 2008-yil qanday nomlangan O'zbekistonda? Yoshlar yili. Yoshlar yili nomlangan 2008-yil. Yaxshi. 2024-yil qanday nomlandi? Investitsiya innovatsiyalar yili. Yo, точно bilmayman. Yaxshi. Bular asosli javob berdilar. Biz O'zbekiston tarix telekanalidan bo'lganligimiz uchun ham, aynan tarix bo'lganligi uchun ham siz tug'ilishingizdan oldinroq bo'lgan voqealar haqida ham sizdan so'rayapmiz. Lekin ma'lumot o'rnini aytib o'taman. Inson manfaatlari yili deb nomlangan 1997-yil. Agar adashmasam Amir Temur yili. 97-yilmi? 96-yilchi. 96 deb bilmadim, esimda chalkashdim. 97-yil. Amir Temur yilimi. 97. Esimda yo'q. Esimda yo'q. Men 15 yildan beri bittamasman da, Rossiyadaman, hech problem yo'q. 15 yildan oldin shu yerda bo'lgansiz, to'g'rimi? Ha, bu undan oldingi davr haqida ketyapti savol. Variant. Inson manfaatlari yili, Amir Temur yili, insonni qo'llab-quvvatlash yili, biznesni rivojlantirish yili. Amir Temur. Variant biringlar. Birinchisi inson qadrlash yili bo'lsa kerak. Yana to'g'ri qolsa-chi, balki xatodir. Amir Temur bo'lsin, yusimizdan chiqib ketyapti уже. Inson manfaatlari yili bo'lishi mumkinmi? Endi, men shuni aytdim, inson manfaatlari yili dedi. Demak, qaysi variantda to'xtalamiz? Inson manfaatlari yili. O'sha variantni to'xtaymizmi? Va javobingiz qabul qilindi va aniq javobni aytaman. Bitta shuni, bitta xato bo'lsa ayting. Bo'pti, to'g'ri. 1997-yil O'zbekistonda inson manfaatlari yili deb e'lon qilingan. 97-yil. Bir o'ylab ko'ring, har yili bizda yilga nom qo'yiladi-ku axir. Sog'lom avlod yilimi ekan. Bo'lishi mumkin, lekin sog'lom avlod yili, Amir Temur yili, inson manfaatlari yili, qardoshlar yili. Sog'lom avlod yili bo'lsa kerak. Yo'q. Sog'lom avlod yili demasa, Amir Temur yilimi? Amir Temur yili undan oldinroq bo'lgan. Birinchilardan bo'lgan edi-da, shuning uchun Amir Temur yili deb turibman. Esi bo'lishi mumkin. 1997-yil. Inson manfaatlari yilimi? Inson manfaatlari yili deb
e'lon qilingan edi. Variant bor, mayli, beraman variant. Inson manfaatlari yili, Amur Temur yili, biznesni rivojlantirish yili, yoshlar yili. Yoshlar. Yoshlar. Yo'q, o'zingiz fikringizda. Yo'q, o'zim fikrim yoshlar. Chalg'imang, balkim yaxshi o'ylab ko'rishingiz mumkin. Yoshlar, yoshlarda qolaman. Shu fikrda qolasizmi? Yoshlar yili 2008-yilda bo'lgan. Biz 97 deymiz, a? 1997-yilda. Inson manfaatlar yili, biznes rivojlantirish yili, keyingisi oila va bola yili. Manfaatlar bo'lish kerak. Yana ham bilmadim. Inson manfaatlar yilimi yoki ona va bola yili ham bo'lgan, lekin Amir Temur yili bor. Fikrda qolasizmi? Hamma savollarimizga to'g'ri javob berib kelayotgan edilar. Eng oxirgi savolimizga kelganda, hech kimdan yordam olmasdan, hech kimning gapini eshitmasdan o'zlari to'g'ri javob berdilar. Yaxshi. Tarixni bilmasdan turib kelajakni oydin ko'rib bo'lmaydi. O'tmishimiz va o'tmishingizga nazar soling. O'zbekiston tarix telekanalini ko'rishda davom eting, zero biz siz uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.